Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Biroz oldin mana xabarimiz ham bo'ldi domlaning holatidan. Tezkor holatda, juda ham tezkor holatda murojaat qilishga majbur qoldik. Keling shu holatini o'zidan o'rganaylik. Domla, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Allohning sinovi, imtihoni. Albatta. Inshaalloh bu holatni ko'rmagandek bo'lib ketasiz, xudo Inshaalloh, xolasa. inshaalloh. Hattoki bundan ko'ra yaxshiroq holatda bo'lasiz, albatta. Xudo xolasa, inshaalloh. Endi mana shu sinovda, imtihonda kelishligi qanaqa bo'ldi? Shu kasallikka duchor bo'lishligingiz, inshaalloh. bundan xabardorligingiz, bu haqida biroz bizga ma'lumot bersangiz, chunki hamma quloqdan quloqqa eshityapti, lekin o'zidan eshitganimiz boshqacha bo'lsa kerak. Oshqozon deb necha vaqt o'tkazib qo'yibmiz. Keyin o'shda tekshirtirsak, mana shu holat chiqib 1200 ga ko'tarilib ketib qolibdi kreatinimiz. Shuni oqibatidan dializga tushib qoldik. Keyin biz ishonmasdan Anjanga tekshiruvga o'tdik. Bishkekda analizlarga tekshirtirdik. Hammasida mana shu kreatin tushmayapti. Oxir oqibatda shu Toshkentga borsak, pochkalar quriganligini xabarini oldik. Murodjon birodarimizni Toshkentda uchratib qoldik, случайно больницада ko'rishib, guvoh bo'ldik shu yerda, больницада yotib. Licheni oldi qo'ldan kelganicha, lekin licheni oladigan emas, pochkasini пересадка qilish kerak обязательно deb shuni vrachlar qattiq tekshiruvdan o'tkazishdi. Qo'ldan kelganicha vrachlar qattiq qarashdi. Har xil lichenalar qilib ko'rishdi. 5% bo'lsa ham ishlab ketarmikin degan umidni qilishdi, lekin 1% ham ishlamadi. Faqat diagnoz pochka пересадка qilish kerak. Lekin o'zini ko'rinish holati hozir mana birga namoz o'qidik birga. Lekin ko'rinish holati yaxshi dializning hisobiga. Va sallallohu ta'ala va sallama ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohning oyati ham bor. Meni rahmatimdan davom etolmanglar. Allohning rahmati bu yer va osmondan ham ko'ra kengroqdir. Ana shu rahmatdan bizga ham Alloh nasib qilsin va yer yuzidagi qiynalayotgan musulmonlarga nasib qilsin. Ularning qatorida bizga ham Alloh nasib qilsin. Lekin Alloh taolo o'zi Qur'onning kuchimi, Alloh taoloning o'zi bizni qaysi bir qilgan amalimizni kuchimi bizni bunday tetik qilib qo'yapti-da. Lekin og'riq ichimizda bor. Pochkamiz ishlamayapti, lekin Alloh taolo o'zi tetik qilib qo'yapti. Qur'onning kuchimi, Alloh taoloning kuchi o'zi beryapti, kuchli inshaalloh. Lekin inshaalloh og'riq bor, qiyinchilik bor. Lekin mana shu narsani almashtirmasak, biz kundan kunga so'lib borayotganligimizni vrachlar tasdiqlayapti-da. Biz mana shu Sarasi jomisining qavmi, shu mahallamizda Aljon qori ko'p o'zgaliklar taniydi u odamni. O'zi ko'p mehnatlar qilib bergan, mana shu mahallamizga xizmat qilib bergan. Alloh rozi bo'lsin, odamdan o'tib ketgan. Shu Aljon qorini ikkita o'g'li bor. Biri Murodjon domla. Murodjon domlani boshiga bir musibat tushib qolib, Alloh shu dardlarga Alloh o'zi shifo bersin. Biz ham qarab turmaylik birodarlar, shunga yordam berishga harakat qilaylik. Biz o'zgan xalqi muruvvatli xalq. Mana qancha bemorlarga yordam beryapmiz. Alloh bu bolaga ham yordam berib, najot berib, dardlariga Alloh o'zi shifo kamol atasin. Yaxshi kunlarda yana o'zimizga xizmat qilib, mehroblarda xizmat qilib berishdi. Alloh najot bersin. Harfdan boshlab qolgan mavzulargacha yaxshi bizga o'rgatuvchi ustoz bo'lib tanilib kelgan. Hatto jamiyatda har bir joyda o'zini hozirgi aytganidek mas'uliyati bor va mana shu mas'uliyatini hech ham kanda qilmasdan o'z o'rnida qilib kelgan ustozlardan biri. Kelinglar azizlar, biz sabab mana shu ustozning sog'lig'ini takror o'ziga yana ham yaxshi holatga olib kelishga sababchi bo'laylik. Karimov Abduvahoblar uchta kvartal komitetining boshchisiman. Bugun bizni kvartalda yashovchi Murodjon ukamizni boshiga ancha tashvishli Allohning bir sinov tushgan ekan. Shunga befarq bo'lmasdan bizni O'zgan shahrining eli boshqa kvartaldagilar va bunday 3-to'pa mahallasidagi odamlar befarq bo'lmasdan ukamizni mushkulni oson qilishga o'z hissamizni qo'shishga sizlarni chaqirib ketamiz. Men o'zi Saraxsi kvartalining boshchisi G'oyibjonov Tojiboy bo'laman. Murodjon bizni mahallada yashaydi. Shuning boshiga bir mushkul ish tushib qopti. Endi bu O'zgan xalqi eshitdan bir-biriga anaqa mehribon. Xudo xolasa shu operatsiya qilish kerak ekan. Shunga qo'limizdan kelganicha yordam berishingizni so'ranib ketaman. 16 ta shunaqa
kvartal komitetlari bor, hammamiz bir ro'yxatdan bosh chiqarib nima qilsak, bunaqa ishlarni ko'pini qilganmiz. Bundan keyin ham qilamiz. Shu yordam berishinglarni so'ranaman. Allohni suygan bandalari, mahbub bandalari kimlar desa, insonlarga yordam berganlardir. Allohga mahbub bo'ladigan, eng mahbub bo'ladigan amal qaysi desa, odamlarni mushkulini oson qiladigan va ularni qalblariga xursandchilik olib keladiganlardir deb aytadilar. Albatta, azizlar, mana shu amal uchun sizlarni targ'ib qilib qolamiz shunga. Men mana shu Murodjon yashagan mahallaning oqsoqoliman va o'zimning mahallamga va boshqa mahalladagi birodarlarga mana shu Murodjonga boshiga tushib qolgan musibatga yordam qilaylik degan bir anaqada sizlardan iltimos qilib so'rab turibman. Birodarlar, mana shu Murodjon o'zga mahallamizning eng faol insonlarining bittasi edi. Mahallamizda o'lim yetim bormi, to'y to'rkin bormi va birovlarga yordam berish bormi, birovlarga ehson qilish bormi, eng oldida turguvchi bir inson edi. Dinimizga, oilamizga, yaqinlarimizga yordamimiz tegmay qoladigan o'y kelarkan baribircha. Lekin bari Allohdan umidimiz katta. Allohga oson. Alloh taolo oyat-i karimasida ham o'likdan tirik chiqaraman deyapti-ku. Ajomas Alloh taolo o'zi bizga shifo berib, komilidan berib, inshaalloh burungida yana dinimizga, oilamizga yaxshi xizmatlarda faol bo'lib qolishimizni Allohdan so'ray qolamiz inshaalloh. Bu Murodjon birodarimiz mana shu bizni mahalla qavmimizning bir vakili. Bu kishi mana shu tanimaganlar bo'lsa aytib qo'yamiz, Uchtepa jome masjidida imom xatib bo'lib turgan va hamda qayerlarda bo'lsa shu mehroblarda imom bo'lib turgan birodarlarimizdan bittasi. Bugungi kunda Alloh subhanahu va taoloning sinovi ekan, birodarimizni boshiga mana shunday bir musibat, ya'ni kasallik tegib turibdi. O'zgan ahliga, xususan o'zganda mana bir yaxshi odatimiz bor, jo'ra-jo'ralar. Shu jo'ralarga murojaatim shuni bir nazarga ilib, birodarimizga hech bo'lmaganda mana haftalab oshlar deymiz, samovarlarda to'planamiz, mayovkalar qilamiz deganda mana shu narsalarni bir haftaligini hech bo'lmasa berib, mana shu birodarimizning muammosini, ya'ni mushkulini oson qilamizmikin degan o'yda turibman. Mana shu narsalarni qilishlikni hammaga men maslahatini bergan bo'lardim. Va qolaversa mana hoji onalarimiz, hoji opalarimiz, opa singillarimiz ham o'tirishlari bor o'zganda. Kalindaqa kassalari deymizmi, boshqalari deymizmi, mana shunaqa narsalarni ham bir to'plab hech bo'lmaganda bir haftaligini berib turib, mana shu birodarimizni bir mushkullarini oson qilib qo'ysak, inshaalloh bizlardan Alloh rozi bo'larmikin degan umidda o'zgan aholisiga murojaat qilyapman. Nechta farzandingiz bor? Farzandim 6 ta farzandim bor. Alhamdulillah. Bularning eng kichigi endi 1,5 yashar bo'ldi. Dada deb endi yugurib keladi. Ularni o'ylaysiz ekan. Inshaalloh Alloh taolo shularning ahvoliga ham, ummatning ahvoliga ham inshaalloh yaxshi bo'lib qolishini Alloh taolo bizga nasib qilsin. Farzandlarim endi dada shu qayerimiz sotsangiz ham, uyimiz sotsangiz ham, qo'shni o'tirsak ham, siz yaxshi bo'lib qolsangiz bo'ldi. Faqat yaxshi bo'ling, bizga bosh bo'ling, bizni tarbiyalang. Mana shunday ishlaringizni davom ettiring, yana dindagi o'rningizni yana faolligingizni davom ettiring deb ular ham shu gaplarni gapirishyapti inshaalloh. Murodjon domlani boshiga kelgan musibat, imtihon nimasidan sizlarga murojaat qilyapmiz. Shu amakim o'g'li bo'ladi, bitta hovlida katta bo'lganmiz, ko'plari chiroyli, bir ilmli domlaligini biz guvohlik beramiz. Shu pochkasi ikkalasi ham tamoman qurib qolganligi, shu almashtirishlikka katta bir pul kerakligi uchun sizlarga murojaat qilyapmiz. Shu uyini sotaman deb nima qilyapti hozir? Biz oqsoqollar, shu qarindoshlar shu uyini sotmasligini tarafdor bo'lib turibmiz. Shu qo'ldan kelgancha biz ham beramiz inshaalloh. Qo'ni-qo'shni, qarindosh urug'lar hammalari bir qo'ldan kelgancha harakat qilishyapti. Uyini sotmay qolishligiga biz ham hissa qo'shamiz inshaalloh. Bolalarini Alloh taolo bir nasib qilib nimaga borib davolanib kelsa, qaytib kelgandan keyin farzandlari bilan yana qayerda o'tiradi, oltita bolasi bilan deb oqsoqollar qarshi bo'lib, biz qarshi bo'lyapmiz. Shu qo'limizdan kelgancha hissamizni qo'shsak, sizlar ham hissalar qo'shsanglar, Alloh taolo o'zi yordam bersin. Shuni sizlardan bir so'rab qolamiz endi. Qo'ldan kelgancha bir yordam qilishinglarga. Azizlar, biz sabab mana shu ustozning sog'lig'ini
takror o'ziga yana ham yaxshi holatga olib kelishiga sababchi bo'laylik. O'ylaymizki, hammamiz kutib turibmiz, hammamiz o'zimizni tayyor qilib turibmiz. Nimaiki beriladigan joy, berilsa arziladigan joy inshaalloh. O'ylaymizki, bizni ham muammolarimiz, bizni ham ehtiyojlarimiz inshaalloh mana shu qilingan xayriyamiz ortidan yaxshilik bilan Alloh taolo o'zi isloh qilib qo'yadi azizlar. Musofir yurtda yurgan aka-ukalarimiz, qadrdonlar, sizlar uchun alohida Sberbanklar yoziladi. Undan tashqari mana shu davlatimizda tirikchilik qilib yurgan aka-ukalar o'shdan, novqatdan, u yerdan bu yerdan demasdan balki hammamizni g'amimiz, hammamizni dardimiz Alloh taolo yetkazadi, o'rnini to'ldiradi. Sizlar uchun alohida Inbank nomerlarimiz, Murodjon domlamizni o'zini, ukalari Farohiddin domlamizni, akamizni Inbanklari va bizlar uchun xayriya fondini Inbanklari mana shu loyiha uchun inshaalloh xizmat qiladi. Bunday bo'lsa boshladik. Alloh taolo barchamizni himmatimizni baland qilsin. Amin. Parvardigor olam, o'zingga hamda rasulingga salovatlar bo'lsin. Mana shu boshlangan ishlarni o'zing xayrli, barakatli qilgin. Mana shu domlamizga ham o'zing shifo komil qilgin, Parvardigor olam. Mana shu domlamizni shifo topishligi, hissalarimizni qo'shishligini har bittamiz ahamiyat berib, mana shu narsalarga g'am chekishligimizni nasib etgin, Parvardigor olam. O'zingdan begona qilmagin, o'zing rahmat mag'firatingga hammamizni burkagin, Parvardigor olam. O'zing shifo bergin, shifo komil bergin. Mana shu narsalarga befarq qaramaslikka hammalarimiz chaqirib qolamiz, Parvardigor olam. Hammalarimiz e'tibor berib, mana shu yerga hissalarimizni, asosan mana shu finans masalasi bo'lib turibdi. Finans masalasiga hissalarimizni qo'shishligimizni hammalarimizga nasib etsin. Qilgan ehsonlarni hammalarini avvalo Allohning dargohida maqbul aylasin. Boshlariga qiyomat kunida soyabon qilsin. Mana shu domlamiz ham esalomon, mana shu sihat salomatchiligiga qaytishlarini nasib etgin. Va sallallohu taala ala خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Rahmat, Alloh razı olsun.